Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Azimjon o'zi ashaddiy obunachilari. Bugun Iqbol akamizga mollarning yangi partiyasi tushibdi, yosh ko'chatlardan. Kanalga obuna bo'lib, obuna bo'lganlar obuna bo'lib turinglar, bittadan like bosib, ekranga yaqin o'tirib, bittadan like bosib o'tirsalaring, qo'ldan kelgancha hamma mollarning narxini yoritib beramiz. Iqbol akamlar hammasini yoritib berar ekanlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Iqbol aka. Yaxshimi? Charchammi? Evet. Obunachilar, tuzukmisizlar? Bugun mollar haqiqiy zo'rlari kelgan. Bu orqamizlari ham tuzuk, kallalari ham zo'rlari kelgan uka. Obunachilar uchun ilindim, ishongansiz chaqirdim. Azimjondan chiqyapmiz deyishadi. Nech puldan bonus bo'ladi bitta molga? Bitta molga 200 ming, 300 mingdan o'tib beraveramiz uka. Har bitta molga bittadan like bosib obuna bo'lasizlar, obunachilar. Har bitta molga 300 ming so'mdan bonus qilib beradilar. Keling, ko'rindi bu mollardan. Mollarni ikkoz egizak o'xshar ekan, beldi bir qarishligini, mashalloh. Bunaqa mol semirish o'ta qiyin. Zo'r semirib qo'yibdi mollar. Nechtani bitta qo'yamiz? Dutorlari keldi bugun. Вообще ko'chat sifat zo'rlardan ekan. Bo'ylari 1.15 plus. 1.15 ham. 1.15 ga aka, bo'yiga tortishmang. Bo'ldi. Bo'ylab sotiladigan mollar emas bular. Aytaylik uka, molni o'zini ko'rsataylik. Bo'ldi. Mana, boshladik. Mana shu ikki ko'zi bir joyga jiyan. Ikkosi bir joyga. Mollar Yengil ayting. Sifatini ko'rsatib mollardi. Sifati yaxshi. Bori. Badallari tiniq holatda turibdi, obunachilar. Mana, oyoqlari o'ta ham tiniq, ideal holatda, kallalari. Ikkosi ham kichkina kichkina, shoxi ham ortiqcha o'smagan, obunachilar. Nechi puldan deysiz? Narxini aytaymi? 18 dan ikkosi. Azimjozdan chiqyapmiz deyishadi, 17 million 500 mingdan yana o'tib berasiz. Bor aka. Beraman. Telefon qilishadi, 17 million 500 ming so'mdan. 200 ming, 300 ming har bitta molga bonus ham bor agar so'rashsa. Bo'ldi. Aytishadi, bittadan like bosib, aka, obuna bo'lib qo'ydik, 200 ming, 300 mingdan o'tib bering deyishadi. O'tib berishadi. O'tib beriladi. Telefon qilasizlar, vaydan ishlar. Bu ikkalasi yana. Qarg'ili bilan mana ola. Hop, ikkita. Bir jup, bir qo'ra. Bular ham uka haqiqiy zo'r mol. Ammo ideal ekan. Ikkosini ham orqa oyog'i tizzasidan past oq ekan. Bitta joyda yurganmi, dumi ham oq ekan. Monondan bo'ladi bu ham. Bu ham mana katta sortidan keyin. Ammo o'sib ketar ekan, ikkosi ham o'ta suyagi buzuq mollar ekan. Mana to'qol shekilli, boshi oq. To'qol, to'qol. Oq bosh ekan tabunisi, ha? Laqab. Nech puldan deysiz? Yugurib keladigan bo'ladi-da. Bu qanchadan deylik uka? 17 dan berishaversin bular ikkosiga. Bunda ko'p tortishmang, 200 mingga o'tib berasiz. Yana o'tib berasiz. Obunachilar telefon Xudo qiladi. xohlasa yo'lida qilib beramiz. 16 million 800 dan yana kami bor, obunachilar. Obunachilar sal norozi bo'lib molomag'in tamaydi uka. Bo'ldi, telefon qilishadi aka. Nolimaydi deydi. Bir, Mollar ideal. uchtasi yana bir joyga. Bitta, ikkita, uchta. Uchosi ham bir xil. O'zi qara, mollar bilan teng bashdi. Bitta. Endi bular bilan ham teng 17 milliondan qo'ysalar ham yarashaveradi. Ideal holatda turibdi, hamma joyda tushgan. Endi yengil kelgan yengil sotasiz aka. Sotiladi uka. Qulay variantlari bu. Xalq uchun maxsus. Bo'ldi, bunga ham bitta narx ayting, tortishmayman men. 16,5 dan. Bunga tortishma uka. Tortishmay aka, qo'lni ber. 16. Telefon qilishadi, bor aka. 300 ming o'sha boshidagi. 16 million so'mni uchosi bir joyga oldim deganga tanlab olgani плюс минус i bormi? Ha, bor uka. Bo'ldi aka. Ammo mollar mana o'rtadagi ham o'ta baquvvat narsa. Endi mana ularni maqtash. Mashalloh. Mana mollarni qaranglar, nima deyapti? O'zi maqtab turibdi uka buni. Bu smetanlar gibrid variantlari uka. Mana orqasini O qara chiroyligini, rangi ham bir boshqacha bo'lakcha bo'ldi bu. O'ta ham boshqacha narsa ekan. O'zimda ham olib qo'ygim kelib ketyapti mollarni. Boshda o'smaydi-da. Ozgina bunday o'zini ko'rsatadi shoxi. Oldi bor O'zi ekan. katta-da, shox katta demaydi ularda. Ketib qolibdi baldog'i mana. Oq kiprik oh boshlaridan, oh betidan, ha. Ideallar uka. Nima deyapti mana mollar? Obunachilar, shu oyog'i jichcha kesib olibdi, mana etini. Ha, u tushyap turganda. Mashinadan tushyapti turib jichcha qirib olgan aka. Ana tushib ketib qolibdi. Ama ikkosini ham вообще qiziqdim mana. Zo'rlari. Chotlarning orasi oqargan ikkosi ham. Ikkosi ham bir joyda moli shekilli, bir xil turibdi. Ha, bir xil uka. Bitta firmani moli. Egizak. Bo'ldi, bu ham smetalga gibrid deb qimmat aytmaysiz, bitta narx aytasiz. Men ham O'zingiz ayting, so'raman. ko'ngildan chiqarib o'zingiz ayting uka. 20 ni pastda qo'yasizmi aka? Ha. Ba'zida qo'yaman. So'rang bitta narx o'shanda. Bozorda mana mol bittasi 20 million ustida deyishyapti aka. Uka, men sizga aytyapman mana. Qo'lni bering. O'zingiz shunda bitta narx ayting, ana shu narxda obunachilarga berib beraman. 18 milliondan. 500 Arzon mingdan emasmi? o'tib ham beraman uka. Bor aka. O'ta arzon cho'p ketdingiz bugun. Juma aksiya bo'lyapti, obunachilar. Trendda urish kerak. Trendda. Trenddan qolmasang, xudo xohlasa obuna Trendga chiqasiz aka, hammasini arzon qo'yib bering. 17,5 dan chiqarsam ham bu molda. Molimiz zo'r ekan deb 500 mingdan qo'shib ham ketishaveradi. Shunaqa men saxiy odamman. Kelasizlar obunachilar, bular 16,5 million mol emas, 17 million berib ketadigan mollar ama. Arg'amchiq endi tushibdi. Ha, bu ikkosi ham Endi bular nima deyapti? Unisidan baquvvati bular obunachilar, mana kallalari. Boqaman deganlar ya. Holatlari ideal ikkosi ham. Mana orqa sohani qaranglar. Toza shved mollar ekan ha, o'ta baquvvat mol. Zo'rlar uka. Bu qara yaltirab turibdi. Qora Ha, jentira badandi. o'xshaydi, qora jentira hamda qarasang o'zingni ko'rasan. Yaltirashini qara uni. Yaltirab ketishdi ham obunachilar o'ta ham. Вообще zo'rlari. Bu ikkosini ham qimmat aytmang. O'zingiz bitta yengil ayting. Obunachilar ham tortishmay oladigan narx ayting. 16 dan bersiz uka, bor ber aka. Bor aka, tortishmayman. O'ta arzon bo'ldi mana shular ham. Hammasini aka mana shunaqa arzon qilib bersangiz trendga chiqaverasiz. Siz obunachilarimiz maza qilsa, o'shani ko'rib men ham maza qilaman uka. Bo'ldi. Azamjon o'zidan chiqdi deb kelishsa, xudo xohlasa, arzon berilaveradi. O'zingiz aytdingiz, 200 ming, 300 ming arzon qo'yib berasizmi dedingiz, men tilimdan chiqib bo'ldi uka. Qo'yiladi dedim, mana xudo xohlasa, boy moldan qancha narx aytsam 200 ming, 300 ming o'tib beraman. Mana shu gapni eslashsin bo'ldi uka. Bo'ldi aka, telefon qilishadi. Qaydan nechtani qo'yamiz? Bu yerda 1 2 3 tani qo'yamiz. Mana shu Uch bosh, bir xil. Mana ikkitasi oq shvetidan, mana ola shvetidan ekan, ha? Uchosi ham shvet deyilaveradi. Bizni tilda. Uchosini turishi nima deyapti obunachilar? Katta bo'lsa ham boshqacha katta bo'ladigan bolta bu. Ranglari ham boshqacha. O'ta katta bo'lib ketadi ama bu qala. Mana o'zi to'qol ekan ham. Bitta to'qol, ikkita shog'i bor degan. Bunga ham o'zing narxni ayt. Obunachilar maza qilsam bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas uka. Biz ham Cho'zon maza aka qilaylik. 15,5 dan. Biz ham maza qilaylik. Nima Obunachilar ham deyapti? maza 15 million 500 ming so'mdan. Bir 200 ming qo'shaman uka. Bo'ldi aka, 15 million 700 dan 15 bozorda million 700 mingdan. 16,5 ustida bo'lyapti obunachilar. Mana bozorda 16,5 dan kamiga umuman topolmaysizlar. Mana eng pasini ham. Telefon qilinglar, yana ayriga o'tib beradilar, ha. O'tib beriladi, xudo xolasa. Paydanishdi boch. Va ikkalasi endi. 15 milliondan berishaversin. Mana shu sariq orqani ko'rsataylik. O'ta bo'lakcha ko'rinyapti videoda. Mashalloh. Uningga bitta like bosib qo'yasizlar obunachilar. Tozasi degan tuyog'idan so'raganlarga mana oyoq uchida yuradiganlaridan. Mana shu ikkalasini olsa, bu ham 15 milliondan ketaveradi uka. Bor aka, tortishmayman ham. Mana shunaqa arzon qo'yib turing. 1 2 3 tasi. Ammo mana shu molga o'ta qiziqadigan ekan. Obunachilar tavsiya beraman mana shuni. Buni ham oyoqlari oq, dumi ham oqda. O'ta chiroyli mol ekan, tagi oq ekan. Qorayib oqarib ketgan. 1 2 uchinchisi ham. To'rrosini bitta qo'ying mana, kichini ham qo'shiladi, narxi вообще arzonlab beradi. Arzonlaveradi, ha. Qanchadan deylik uka? Bilmiyorum, narxlar o'zingiz qo'ying uka. 13,5 dan deng aka, 13,5 dan. Roziman. Ha, bo'ldi, onasini debsiz, mana roziman. Ketaveradi, to'rrosi bir joyga. Mana shuni 15 dan kamiga bermaysiz, men ham bilib turibman, ha. Yo'q, bittani olsa berilmaydi. Mana shu 15 million kamiga bo'lmaydi. Masalan, hoji ona, hojat onamiz yig'ib turishadi pullarni. 3-4 ta olib qo'yaman deb, ha. Ha. Ashularga variantda bu. Vallahi. Shuni beraversang, bu kattalar ham orasida ana shularni ham asli 13 dan o'tkazib 13 sotadi shularni ham. Mana 1 2 3 tasi javob foydaga yuradi-da. Bo'ldi aka, telefon qilishadi, yana o'tib berasiz. Azamjoz kanaliga bittadan like bosib obuna bo'lib turishsinmi? Qo'ysin, obuna bo'lib qo'ysin. Bizda hali bunaqa mollarni serab keyin. Hali serab keladi, keyingi videolarda ko'rishamiz. Obunachilar, bundan ham yengil qo'yasizlar. Like'ni bosib turaveringlar. Har safar arzonlashib boraveradi, xudo xohlasa mollar. Har safar mol qimmatlasa kundan kunga bizda arzonlaydi. To'g'ri. Telefon qildirmanlar. Videoni yakunlaymiz. Kanalga obuna bo'lib, keyingi videolarni kuzatib boringlar.